Pechdan. Ustingiz bormidi? Bitta tashga keldi, Boshqa. bo'ri tepangga. Dom men. Kalla berib qo'ydim, kalla berdim. Qaytyapman. So'g'mi Nechta, deyman. nechta, nechta? Mana shu yer bo'lishi kerak edi. Hozir chapingga Ya, chiqib. Ha, yo'q, chapga o'pchilik edi вроде. Mana shu keldi, lekin chapdan. Qochib kelgan bo'lishi mumkin boshqa joydan. Qarab turib. Hozir 7 ta odam bor, to'p bir bizaniki. Kilimiz ham zo'r, to'p bir oldi. Bor. Chiqqanim pastdagilar farqim ko'rardi. Mana shu yana o'ldi. Bo'ldi. O'ng tomonda donni otgan o'ldimi hozir? Da, Yo'q, da, da, da. Ha, o'ldimi? Da, hozir o'ldi. Hozir o'ldi ana. Qochib kelgan bo'lishi mumkin Bo'ldi, boshqa bo'ldi, joydan. Mana sirkka o'xshagan narsani ishlab odam yashayapti. Zona sizlarda bo'ldi, polniy sizlarda. Kilimiz ham zo'r, to'p bir oldi. Yo'q, o'ziga tosh tashlab beraymi sizga bitta? Chiqqanim pastdagilar farqim ko'rardi. Mana shu yana o'ldi. Bu tarafdagi bichida zona yo'q mancha, mana metga qo'ying. Da. Ha, yo'q. Watch Hech kim out. yo'q, yotibdi ular. Menga ochiq tashkilar. Yo'q, lekin Chapda bor ekan. Qanaqa Dropda. zadishga, qanaqa zadishga. Sen chet tepada o'ynaver. Yana zaddish ko'p qoldimi, to'g'ri? Bilmadim aka, siz hozir Chiqmayapti, nima qilishyapti? Chapda aylanyapman men. Smokdan o'tib berdi. Voy, pastda. Bo'ladi zo'r. Ikkita. Yana bitta nok berdi. Yo'q, tepasiga chiqib oldimi? Tucha oshsha qordim. Zonasi yo'q ekan. Bo'ri jinnilik qildi lekin shuni tepasiga kelib oldi. Bilmadi ham ular. Bitta qarab tursang. Hozir ikkita nok bo'lsa chiqmoqchi. Their vehicle is Ochga. smoking. Endi nokini ko'tarib o'tib tushadi. Zo'r. Zo'r. Awesome. Bitta pastingizda qoldi menimcha. Last qoldi mana shu pastingizda. Shoshilmang. Nega Yana bilmayman. Evil ne fact, ne fact u. Kempda ham bo'lishi mumkin. Chapimda esmoqda. Zo'r. Chapingni qarab tur. Chapim Top. İyi. To'g'ri bo'lsa. Yana bu yotibdi odam, dimga yotib oldi. Bo'ringda. Bo'ri. Dimga, chapingda. Ko'rdim. Nima, ona yotibsan? O'rta bo'lmaydi Bo'ldi. mana. Bordim o'zim. 3 ga 2, 3 ga 2 bo'ldi. Hozir oniga aylanaman. Nima qilyapsan? Orqangda odam bormi? Ha, orqadan bitta salanayotgan bo'lsa kerak edi uni ham. Yo'q, oldingda, Boshidagi dimdagi odam odam. aylanadi. Dimdagi odam. Oldinda bitta dropda. Bo'ldi. Evil. Zo'r drop nok Evil. Help! Voy. Yo'q, hayy ham keldi. Ulkan ikkitasi. Ashotda, ashot, xayr, ashot. Yo, chapga yotdi. Watch out. Bu malik yotdi. Ey, Na, demak, pastda ekan bo'ri hammasi. yo'q, chapini ko'taryapti, yo'q. ko'taryapti, ko'taryapti. Ko'tarmoqchi mana shu metkamda. Chapini Watch out. eshitdinglar bo'ri orqangdan. Yo'q. Shak 100% eshitdim, uka orqadanman. 100% shon. Tezroq tepadagini urolsang ur, olmasa tosh ko'tarib ol. Ey, David qording, молодец. 100% shak eshitdim, uka, man 100%. Ey, o'sha kichkina joyga urilmagandi, bor yashirdim. Siz info berib turavering shu yerdan. O'sha pastda turibdi, ko'rmayapman-ku. Men o'ldim baba. Ya, ey. Ham bu yoqda, Watch out. men o'lgan joyda, metkada. Mana shu yoqqa aylanib oldim. Watch out! Sen ko'rmaydi, ochiq emassan, metkamda. Bilmayman. Orqangda Ochiq odam bo'lishi yo'q. kerak Odam edi. nechta odam ko'rding sen u yerda, David? Bitta bittasini eshitdim. Bitta, bitta. Man 100% bitta shak eshitdim bo'lani oldida. Voy, buyam. Da. Ketdim ha. Aytdim-u, 100% eshituvdim-da,